Ashab-ı Kahf, Kahf, G'or sahobalari deb ataluvchi dovyurak yigitlar o'z davrlarida butga sig'inishni rad etib, bu yo'lda butparast bir podshohga qarshi fidoilarcha bosh ko'targanlar. Ular 7-8 nafar bo'lib, o'zlariga yetkazilgan zulmlarga qaramay, iymonlarida mustahkam qolgan edilar. Bir ilojini topib, zolim podshohning zindonidan qochishga muvaffaq bo'ldilar. Oxirida bir g'orga yetib keldilar. Ta'qibdan qutulishlariga va jonlarini saqlab qolishlariga bois bo'lgan bu g'or ichida janobi Haqqa yolvordilar. Ey Robbimiz, bizga o'z tomoningdan bir rahmat ehson qil, og'irimizni yengil etib, ishlarimizni o'ngidan keltir deb duo o'qidilar. Juda ham holdan toygan edilar. Bir zumda g'orning bir devoriga suyanib uyquga ketdilar. Ortda qolmay yetib kelgan kuchuklari ham g'orning og'ziga cho'zilib oyoqlarini uzatdi. Qattiq uyquga toldilar. Kunlar, haftalar, oylar, yillar, ketma-ket asrlar o'tdi. Quyosh nurlari ertalab g'orning bir tomoniga, peshindan keyin nariga tomoniga tushar, uxlayotganlar ba'zan chapga, ba'zan o'nga o'girilib yotar edilar. Yuzlaridan hech kim ularni uzoq zamonlardan beri uxlab yotibdi demasdi. Asrlar bo'yi davom etgan bu uyqu ularning tashqi qiyofalarini zarracha o'zgartirmadi. Na soch soqollari o'sdi, na vujudlarida bir chirish, aynish hodisasi ro'y berdi. Hatto tirnoqlari ham o'smadi. Oradan 300 yil o'tdi. Yigitlar uyg'ondilar. Uyquga to'ygan, toza miriqib damlarini olgan edilar. Birodarlar, rosa uxlabmiz a? Nazarimda bir necha kun uxlagandayman. Yo'g'e, atigi bir kecha yu bir kunduz uxlagan bo'lsak kerak. Ba'zilari bu fikrga ham qo'shilmadi. Menimcha undan ham kamroq uxladik. Qancha uxlaganimiz yolg'iz Allohga ayon. Dar haqiqat Allohdan o'zga hech kim ular qancha vaqt uxlaganlarini bilmas edi. Bila olmas ham edilar. Ularga ayon va aniq bo'lgan narsa miriqib uxlaganlari yu endi rosa ochiqqanlari edi. Bittamiz borib non va oziq-ovqat olib kelaylik deyishdi. Boradigan kishi hech kim bilan ortiqcha gaplashmaydi. Nihoyatda nozik muomala qiladi. Pinxona borib, pinxona keladi deya maslahat qilindi. Va oralaridan bittasi yo'lga tushdi. Shaharni aylandi, yon atrofni kuzatdi. G'alati bir o'zgarish yuz bergandek, ikki kecha oldingi shaharga sira ham o'xshamasdi. Bundan tashqari, shahar ahli ham butunlay begona, bironta tanish kishi uchramadi. Ammo bu narsaga u ortiqcha qiziqmasligi, ular bilan mashg'ul bo'lmasligi kerak edi. Podshohning odamlari ko'rib qolsa bormi, oqibati yaxshi bo'lmasdi. Non sotib olish uchun bir nonvoyxonaga kirdi. Qo'l uzatib non berishni so'radi. Biroq sotuvchi non berish o'rniga tikilib qoldi. Qayerdan olding bu pulni deb so'radi qiziqsinib. Qayerdan olardim o'zimning pulim. Ammo o'g'lim, bu pullar necha yuz yillardan beri ishlatilmaydi-ku. Bu bir necha yuz yil oldin yashagan ajdodlarimizning puli. Hatto bobom ham bu pulni ishlatgan emas. Otajon, meni mazah qilmang. Mazah qilayotganim yo'q, bolam. Biroq bu pul bugun bu shaharda o'tmaydi. Juda g'aroyib-ku. Axir biz kuni kecha ham shu pullarni ishlatib yuruvdik. Gap so'z ko'payishi mumkin edi. Pulini qaytarib oldida boshqa nonvoyxonaga bordi. U yerda ham aynan shu muomalani ko'rdi. Lekin masala shu bilan hal bo'lmadi. Bir zumda odamlar to'planib uning atrofini o'rab oldilar. Tushunarsiz savollar bera boshladilar. Mana bizning pulimiz.
deb ko'rsatdilar. Chindan ham ular boshqacha pul edi. Nihoyat ulardan biri bu pul 300 yil oldingi yashab o'tgan Daqiyonus ismli bir podshohning davrida muomalada bo'lgan deb qoldi. Yigit quloqlariga ishonmas, uning ko'z o'ngida bir-biridan g'aroyib hodisalar ustma-ust qatlanar edi. Kimsiz? Qayerdan keldingiz? Qaysi podshohning o'lkasidansiz? Kasbingiz nima? Kabi savollar qalashib ketdi. Eng yaxshisi tezroq shahardan chiqib ketish edi. Ulardan qutulib g'orga tomon yo'l oldi. Izidan shaharliklar taqib qilib kela boshladilar. Yigit ulardan burunroq do'stlarining qoshiga yetib bordi. G'aroyib hodisalarni hikoya qilib berdi. Orqadan taqib qilib kelgan kishilar o'sha g'orni topganlarida ichkarida 7-8 nafar cho'zilib yotgan jasadni topdilar. Tekshirib ko'rdilar. Hammasining o'lgani aniq edi. Bu g'ariblarning kimlar ekanini aniqlay olmadilar. Shu bois ashobi Kahf g'or do'stlari deb nom berdilar. Keyinroq ustlariga qabr yasadilar. Tushirilgan oyatlarda mana shu insonlar haqida bahs yuritilgan edi. Ular Robbilariga iymon keltirgan yigitlar edi. Biz ham ularning hidoyatini orttirdik, iymonlariga quvvat berdik deyilar edi. Bizning Robbimiz koinot va yerning Robbisidir deganlari zikr qilinardi va nihoyat ularning g'orda uyg'oq kishilardek uxlaganlari, dahshatli bir manzara hosil qilganlari hikoya etilar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bunday xitob qilinardi. Agar ularni bir ko'rsangiz, orqaga qaramay qochardingiz va ichingiz qo'rquvga to'lar edi. Necha kishi ekanlari va g'orda qancha vaqt uxlab qolganlari haqida Allohdan o'zga hech kim aniq bilmasligi ta'kidlangan oyatlardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bunday amr berilgan edi. Va biron narsa haqida men albatta ertaga qilguvchiman deya ko'rmang. Magar inshaalloh Alloh xohlasa deng. Bu so'zni aytishni unutib qoldirgan vaqtingizda yodingizga tushishi bilan Parvardigoringizni zikr qiling. Ya'ni inshaalloh deng va shoyat Parvardigorim meni bundan ham yaqinroq to'g'ri yo'lga hidoyat qilsa deng. Kahf surasi 23-24 oyatlar. Mushriklar tomonidan berilgan savollarga ertaga sizlarga javobini aytaman deb, ammo inshaalloh deyilmagani oqibatida kutilgan vahiy ancha vaqt kelmay qolganligi shu tariqa ayonlashdi. Bu voqea Rasululloh boshliq barcha mu'minlarning ko'ngillariga unutilmas bir pand va yodnoma bo'lib muhrlandi. Kahf surasida Zulqarnayn ismli hukmdor haqida ham ma'lumot berildi. Ruhga aloqador savol birgina oyat bilan javobini topdi. Sizdan ruhjon haqida so'raydilar. Ayting, ruh yolg'iz Parvardigorim biladigan ishlardandir. Sizlarga juda oz ilm berilgandir. Al-Isra surasi 35. oyat. Nabiy Akmal sallallohu alayhi vasallam bu oyatni Iso surasiga qayd etishni buyurdilar. Ushbu oyatlar mushriklarga o'qib berildi. Buyuk payg'ambar og'izlaridan chiqayotgan so'zlarni hayron lol bo'lib tingladilar. Bizga ertaga javob beraman degan eding, ammo va'dangni ustidan chiqmading. Endi bu javoblaring hisob emas dedilar. Holbuki Yasribda olingan ma'lumotga ko'ra, agar ushbu savollardan biriga qisqa, ikkitasiga uzun javob qilsa, bilingki u payg'ambardir. Deyilmaganmidi? Yahudiylar ma'lum qilganlaridek va hatto undan ham mukammalroq javoblar edi bular. Ammo maqsad uzum yeyish emas, bog'bonni kaltaklash bo'lgach,
U ma'lumotlarning haqiqatga to'g'ri kelish kelmasligi muhim emas edi. Javob vaqtida berilganida qabul qilardik. Endi hisobga o'tmaydi deyish g'irt bema'nilik emasmi? Jabroil amin ushbu masala bilan bog'liq quyidagi oyatni keltirdi. Ayting, ey mushriklar, xabar beringizchi, agar ushbu Qur'on Allohning huzuridan bo'lsa-yu, sizlar unga kofir bo'lsangizlar va Bani Isroildan bo'lgan bir guvoh ham u Qur'onning o'xshashi yolg'iz Alloh tomonidangina nozil bo'lishiga guvohlik berib iymon keltirsa-yu, sizlar unga iymon keltirishdan kibr havo qilsangizlar, ya'ni sizlar eng zolim odamlar bo'lib qolmaysizlarmi? Albatta, Alloh zolim qavmni hidoyat qilmas. Ahkof surasi 10-oyat. Hazrati Musa va Xizr. Kahf surasida hikoya qilingan Musa va Xizr alayhissalom qissasini payg'ambar janoblari bunday bayon qildilar. Bir kuni Musa alayhissalom Isroil o'g'illariga xitob qilish uchun o'rnidan turdi va go'zal bir nutq so'zladi. Shundan keyin undan insonlar ichida eng bilimdoni kimdir deb so'rashdi. Menman deb javob qildi. Hazrati Musa bu savolga Alloh biladi, Alloh kimga eng ko'p bilim bersa o'shadir degan shaklda javob qilmagani uchun janobi Haq uni ogohlantirdi. Ey Musa, mening sendan ko'ra bilimliroq qulim bordir. Kimdir ey Parvardigor? Ikki dengiz tutashgan joyda senga ro'baro' bo'ladigan odamdir. U qulim sendan ko'ra bilimliroqdir. Ey Parvardigorim, sening o'sha quling bilan ko'rishsam deyman. Uni qayerdan topsam bo'ladi? Savatga tuzlangan bir baliqni solib yo'lga tush. Baliq qayerda tirilsa, qulimni o'sha yerdan topasan. Hazrati Musa xizmatini qilib yuradigan bir o'spirin bilan yo'lga tushdi. Baliqning jonlanganini ko'rdi deguncha xabar berishini qayta-qayta tayinladi. Bir muncha yurgach, dengiz sohiliga yetib kelishdi. Kun bo'yi yurganlari uchun rosa charchashgan edi. Bir qoyaning tagiga o'tirib, hordiq chiqara boshlashdi. O'spirin yigit ovqat tayyorlash bilan bandligi paytida savatda yotgan baliq birdan jonlanib o'zini dengizga otdi. Bu hodisa nihoyatda tez sodir bo'ldi. Safar nihoyasiga yetgan, qadrlayotgan odam shu yaqin atrofda bo'lishi kerak edi. Ammo o'spirin Hazrati Musoga bu xabarni yetkazishni unutdi. Takror safar boshlandi. To'xtovsiz davom etgan yo'l yana ularni charchatdi, ochiqtirdi. Olib kel ovqatni, qornimizni to'ydiraylik, dedi Hazrati Musa. O'spirin birdaniga boyagi voqeani esladi. Ye, esimdan chiqibdi-ku. Hali qoyaning tagiga odam olish uchun o'tirganimizda, dam olish uchun o'tirganimizda baliq jonlanib o'zini dengizga otgan edi. Buni sizga aytmoqchi bo'lib turuvdim. Negadir unutibman. Bu xayol parishonlikka yolg'iz shayton sababchi. Hazrati Musa hayajonlanib ketdi. Biz kutgan dam ayni o'sha daqiqa edi. Hoziroq qaytamiz. Boyagi qoyaning tagiga qaytdilar. Manzilga yetib kelganlarida ularni kutib turgan bir odamga ro'baro' bo'ldilar. Alloh senga bergan bilimlaridan hech bo'lmasa bir qismini o'rganish uchun yoningda yursam nima deysan? Odam bunday javob berdi. Sen men bilan do'st bo'lishga toqat qila olmaysan. Asl mohiyatini bilmagan masalalaring yechimiga bardosh bera olmaysan. Ey Musa, sen Allohning ma'lum qilgan bir qator bilimlaridan boxabarsan. Men ularni bilmayman. O'z navbatida men ham Alloh bildirgan ba'zi bilimlarga egaman.
Sen ulardan bexabarsan. Shuning uchun sen men bilan birodarlik qilishga dosh bera olmaysan. Hazrati Musa iltimos qildi. İnşallah mening sabr toqatli bir hamroh ekanligimga amin bo'lasan. Hech bir ishingga aralashmayman, e'tiroz bildirmayman. Juda so'z, agar menga hamroh bo'lishni shunchalik istasang, men o'zim izohlab tushuntirib bermagunimcha, ishning haqiqatini so'zlab bermagunimcha hech narsa to'g'risida so'rama. Bu taklif jonu dil bilan qabul qilindi. Birgalikda yo'lga tushdilar. Bir kemaga o'tirdilar. Ulardan kira haqqi olishmadi. Dengizning o'rtasiga borganlarida ismi Xizr bo'lgan haligi odam qo'liga tushgan bir boltani olib, bor kuchi bilan kemani chopa boshladi. Bu voqealik shunchaki bir hazil emas, o'ta jiddiy edi. Uni aqldan ozgan deb ham bo'lmasdi. Bunday bema'ni xatti-harakatni ko'rib indamaslik mushkul edi. Sen kemadagilarni cho'ktirmoqchimisan? Nima balo? Bu juda xavf-xatarli ish axir. Xizr unga ma'noli bir qarash qildi. Men bilan birga bo'lishga toqat qila olmaysan, demaganmidim? Hazrati Musa darhol ahdini esladi. Unutganim uchun meni ma'zur tutasan, do'stim. Iltimos, meni ayblama. Do'stligimizga putur yetmasin. Xizr hech narsa demadi. Yo'lda davom ettilar. Shu orada kemaning bir chekkasiga qaldirg'och kelib qo'ndi. Dengizga tumshug'ini tiqib chiqardi. Xizr qushni ko'rsatib dedi. Ey Musa, anavi qushni ko'ryapsanmi? Ha, u qush tumshug'ini dengizga tiqib chiqarganida dengiz suvi qancha kamaysa, sen bilan mening ilmim ham Allohning ilmidan shunday nisbatinigina tashkil etadi. Ehtimol Hazrati Musoga buyurilgan bu safarning eng og'ir nozik nuqtasi ham ushbu so'zlar va hodisa bo'lsa ajab emas. Dengiz safari tugadi. Endi quruqlikda keta boshladilar. Hech qancha vaqt o'tmay o'ynab yurgan bolalarga duch keldilar. Xizr bolalardan birini tutib oldi va hech narsadan hech narsa yo'q o'ldirib yubordi. Hazrati Musa dahshatdan o'zini yo'qotib lol hayron bo'lib qoldi. Bunday voqeani ko'rib bila turib ham indamay tura olmas edi. Begunoh bir norasidani nobud qildingmi, a? Xudo haqqi, misli ko'rilmagan bir jinoyat qilding sen, dedi tutoqib. Xizr unga o'girildi. Menga hamroh bo'lishga bardosh berolmaysan, demaganmidim? Hazrati Musa yana uzr so'radi. Agar bundan keyin yana sening ishingga aralashsam, ortiq men bilan do'st bo'lish bo'lmasak sening ixtiyoringda, dedi. Yana yo'l yurib ketdilar. Uzoq va azobli yo'lchilikdan so'ng qattiq charchab ochiqdilar. Yetib borgan qishloqlarining xalqidan non so'radilar, ammo hech kim ularni mehmon qilishni xohlamadi. Yiqilay deb turgan bir devorning yonidan o'tib borayotgan edilar. Xizr qo'lini tekkizgan edi, devor asl holatiga qaytdi. Ochlik holdan toydirgan Musa yana betoqatlik qildi. Istasang mana shu xayrli ishing uchun pul olarding. Hech bo'lmasa qorimizni to'yg'azar edik, dedi. Xizr Hazrati Musoga o'girildi. Endi ajralishmasak bo'lmas ekan, ey Musa. Yo'lda bir necha hodisa ko'rding, ammo sabr qilmay qarshilik bildirding. Mayli, ajralishimizdan oldin senga o'sha hodisalarning asl mohiyati va sababini tushuntirib beray, dedi. So'ng boshladi. U kema dengizchilik qilib kun ko'radigan kambag'al yo'qsillarniki edi. Orqalarida esa har bir yaxshi kemani zabt etib
o'zlashtirib oladigan bir hokim bor edi. Istadimki, kemaning biron joyini ishdan chiqarayinda podshoh uni ololmasin. Go'dakni domut qilganimda kelsak, uning ota-onasi iymonli kishilar edi. Shuning uchun ularni o'zlaridan chiqqan bir kofir sirtmog'iga olmasin degan tashvish bilan bolani o'ldirdim. Istadimki, Robbim uning o'rniga pokiza bir farzand bersin. Devor masalasida esa u o'sha shaharda yashovchi ikki yetimga qarashli edi. Tagiga shu yetim bolalarga atalgan bir xazina ko'milgan edi. Otalari yaxshi inson o'tgan. Robbim tiladiki, bolalarning ikkalasi o'sib ulg'aysin, balog'at yoshiga yetib, xazinalarini kovlab olsin. Bu ham Robbimdan kelgan bir marhamat edi. Men bu ishlarni o'z boshimcha qilmadim. Mana sen tushunib olishga hovliqmalik qilgan hodisalarning asl mohiyati va asosi. Kahf surasida hikoya qilingan diqqatga sazovor o'sha qissa bilan Rasulullohning sallallohu alayhi vasallam o'sha kunlardagi ahvollari orasida qandaydir o'xshashlik bor edi. Chunonchi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan uch savolning javobi talab qilinganida, inshaalloh javobini ertaga beraman demadilar va shu yo'sinda qurayshliklar oldida noqulay ahvolga tushib qoldilar. 15 kun davom etgan mashaqqatli kutishlardan so'ng kelgan vahiy, bundan buyon hech bir ishni inshaalloh demasdan qilmaslik to'g'risida ogohlantirdi. Hazrati Muso ham deyarli shunday ahvolga tushgan edi. U ham Allohga havola etmasdan, insonlarning eng bilimdoni menman degan natijada uzoq va hayajonli bir safarga chiqishiga to'g'ri kelgan va Xizr vositasi ila uning bilim doirasi qushning tumshug'iga siqqan suvcha ekani qiyos bilan qilinib ibrat berilgan edi. Davs qabilasidan shikoyat uchun kelgan Tufayl Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga otasi va xotini musulmon bo'lganlari haqida xushxabar ham keltirdi. Biroq qavmining bu xususda beparvolik qilganini, bundan yuragi siqilganini aytdi. Yo Rasululloh, Davs qabilasi maishatga berildi. To'g'ri gapni o'qimaydigan bo'lib qoldi. Ularni duoibad qiling. Sarvari olam sallallohu alayhi vasallam, Allohim Davs qabilasiga hidoyat yo'lini ko'rsat. Ularga o'zing marhamat qil deya yolvordilar. So'ngra Tufaylga o'girilib, qani endi qamingni huzuriga bor, ularni haq yo'liga da'vat qilishni davom ettir. Nazokatli bo'l, shirin suxanlik bilan din asoslarini tushuntir dedilar. Tufayl xayrlashib chiqib ketdi. Bu safar da'vat usuli o'zgardi. Xuddi buyruq berayotganday balanddan kelgan avvalgi Tufayl endi shirin suxan, nazokatli Tufaylga aylangan edi. Islom dini tez orada Davs qabilasining orasida ham tarqaldi. Xalq oddiy toshlarga qul bo'lish holatidan qutulishning lazzatini tota boshladi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olti sahobalari Sa'd ibn Abu Waqqos, Abdulloh ibn Mas'ud, Bilol va nomi rivoyat etilmagan yana uch kishi bilan suhbatlashib o'tirgan edilar. Bir odam keldi. Qurayshning yo'lboshchilari sen bilan uchrashishga kelmoqchilar dedi. Marhamat, kelaverishsin, suhbatlashamiz dedilar Hazrati Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Biroq elchilik qilayotgan odamning ko'zlari davrada o'tirganlarga tikilib qoldi. Bular yoningda bo'lmasin. Ular biz bilan bir joyda o'tirishidan or qilamiz. Agar ularni quvib yuborsang, sening yo'lingga kirishimiz ham mumkin. Chindan ham musulmon bo'lmoqchi edilarmi? Yoki bu ham janobi payg'ambarimizga tayyorlangan navbatdagi tuzoqmi? Shuncha yildan beri iymonlari bois aql olmas har qanday zulm va
iskancaga o'zini tutib bergan insonlarga qani ketinglar bu yerdan, hozir ulug' zotlar tashrif buyurishadi desalar to'g'ri bo'ladimi? Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam elchiga yo'q, ularni quvmayman demadilar. Deyishga ulgurmadilar ham. Bir muncha sukut saqlab turgan hollarida navbatdagi vahiy keldi va dona dona qilib o'qiy boshladilar. Bu Qur'on bilan o'zlari uchun Allohdan o'zga na bir do'st va na bir oqlovchi bo'lmagan holda Parvardigorlari dargohiga to'planishdan qo'rqadigan zotlarni qo'rqiting. Shoyat ular gunoh ishlardan parhez qilsalar, ertayu kech Parvardigorining yuzini istab unga iltijo qiladigan zotlarni huzuringizdan haydamang. Sizning zimmangizda ularning hisob kitoblaridan hech narsa yo'qdir va sizning hisob kitobingizdan ularning zimmalarida hech narsa yo'qdir. Bas, ularni haydab zolimlardan bo'lib qolmang. An'om surasi 51-52 oyatlar. Javob mushriklarga yetib borganida ular qahqaha otib kulishdi. Oramizda Allohning ikromiga sazovor bo'lganlar shularmi? Bu qanaqasi? Abu Jahl kabi, Valid kabi, Utba kabi bir ishora qilsa butun bir qabilani oyoqqa turg'izadigan kishilar bir chekkada qoladida, Abdulloh ibn Mas'ud singari cho'ponlar, Bilol kabi yeyishga non topa olmaydigan ozod qullar, Ammor kabi kiyishga kiyimi yo'q faqirlar Allohning ikromiga munosib bo'ladimi? Endi ushbu mavzu kinoyaga aylandi. Qayerda kambag'al bir mu'minni ko'rishsa mazah qila boshlashdi. Ey oramizdan Allohning ikromi uchun tanilgan ulug' zot, ey sharafli kishi, iltimos bizni sharafinga sherik qilgin deb baqirishar, qahqaha otib kulishar edi. Bu istehzolar mu'minlarni yo'ldan ozdira olmadi. Alloh taoloning o'zi ularga atab oyatlar tushirgan bir martabalarini ko'targan ekan, bu sharafni mushriklar qaytarib ololmasalar ham ko'p o'tmay Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam sahobalariga quyidagi oyatlarni o'qidilar. Bizlarning oramizdan ana o'shalarga Alloh in'om qilgan yemishmi deyishlari uchun ularni ba'zilarini boshqalari bilan ana shunday imtihon qildik. Axir shukr qiluvchilarni Alloh yaxshiroq biluvchi emasmi? Qachon sizning oldingizga bizning oyatlarimizga iymon keltiradigan zotlar kelsalar, sizlarga tinchlik bo'lsin. Parvardigoringiz o'z zimmasiga rahmat qilishni yozgandir. Sizlardan kim bilmasdan biron yomonlik qilsa, so'ngra o'sha yomonligining ketidan tavba qilib o'zini tuzatsa, bas, gunohi kechiriladi. Albatta, Alloh mag'firatli, mehribondir. An'om surasi 53-54 oyatlar. Deb aytding. Qildan qiyiq axtaradigan mushriklar hamon ushbu mavzuni muhokama qilardilar. Ulardan biri: "Bu masala endi juda me'yoridan chiqib ketdi. Agar durust va haq din bo'lganida bu yalangoyoqlardan oldin biz uni taqdirlar qabul etar edik. Modomiki bu dinni bizdan oldin ular qabul etgan ekanlar, shuning o'zi bu yo'lning botil ekanidan dalolatdir. Haq bilan nohaqni ajratish kelib-kelib shularga qoldimi?" Bu fikr shu yerda o'tirganlarga eng oqilona va mantiqiy bir fikr bo'lib tuyuldi. Ammo bir jihat unutildi yoki atay e'tibor berilmadi. Bu jihat aql bilan boylik orasidagi munosabat edi. Ya'ni boy odam aqlli bo'ladi demoqchi edilar. Boy va aslzodalardan bemaslahat, o'z boshimcha ish tutgan bilollar va habboblarning qo'lidan keladigani faqat xato qilishdir. Tashviqot shu taqlid boshlandi. Musulmonlarni dindan qaytarish mumkin bo'lmay qolgan esa-da
hali hanuzgacha atroflaridagilarni ushbu ofatdan qutqarishning imkoni bor edi. O'lganni-ku tiriltirib bo'lmaydi, ammo hali joni omonlarni saqlab qolish ularning ahmoqona bir qarorga kelishining oldini olish lozim degan fikrda edilar. Xo'sh, ular bu tashviqotlarida qay darajada samimiy edilar? Bu fikrda chindan ham ishonarmidilar yoki aksincha musulmonlarni kamsitish islom dinini botil bir din qilib ko'rsatish maqsadida tutilgan yo'lmidi? Bu aslida ularni bu yo'lni tutishga majbur etgan narsa g'urur, kibru havo edi. Shu kungacha aytgani aytgan, degani degan bo'lib keldi. Ularning endi bu mavqeydan tushib qolish Bilol bilan, Ammor bilan, Habbob bilan bir qatorda turish qo'rquvi tinchlarini o'g'irlagan edi. Bu yoqda esa Jabroil Amin janobi haqning galdagi vahiyini yetkazdi. Kofir kimsalar iymon keltirgan zotlar haqida agar bu Qur'on yaxshi bo'lganida anavi yalangoyoqlar unga bizlardan ilgari bormagan bo'lar edilar dedilar. Ular o'zlari u Qur'on bilan hidoyat topishmagach bu eski uydirmadir. Bir kuni mushriklar Hazrati Payg'ambar alayhissalomga yana bir taklif bilan murojaat qilishdi. Sen oramizda hech kim bilmaydigan bir dinni keltirding. Dast avval bizga Robbingni tanit, deyishdi. Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam ularga Ixlos surasini o'qib berdilar. Ayting, ey Muhammad, u Alloh birdir. Alloh barcha hojatlar bilan ko'zlanuvchidir. Ya'ni barcha hojatlar undan so'raladi. Ammo u hech kimga muhtoj emasdir. U tug'magan va tug'ilmagandir. Va hech kim u zotga teng emasdir. Ixlos surasi. Qisqa ammo o'ziga xos teran va ixcham bir ta'rif edi bu. O'sha zamonning insonlari uchun kifoya qiladigan ma'lumotni beradigan necha asrlardan keyin ham olim va ulamolarni hayratda qoldiradigan bir ta'rif. Ammo butlarga qul bo'lganlarning zehni buni hech qachon qamrab ololmas, anglamas edi. Shunaqa ham tangri bo'ladimi, deyishardi. Shunday deyishdi ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ey insonlar, bir masal aytilganda bas unga quloq tutingiz. Aniqki, sizlar Allohni qo'yib iltijo qilayotgan butlar agar barchalari birlashganlarida ham bir chivin yarata olmaslar. Agar chivin ulardan biron narsani tortib olsa, uni ham o'sha chivindan qutqarib ola bilmaslar. Demak, o'sha butlardan hojatini ravo qilishni so'raguvchi mushriklar ham, so'raluvchi butlar ham nochor, notavondir. Haj surasi. Haqiqatning ushbu tarzda ifoda etilishi ularni g'azablantirdi. Ammo g'azablanish lozim edimi? Yo'q, bu g'irt yolg'on. Asl haqiqat mana bunday bo'ladi, deyishlari. Qayerda xato qilinayotir, qayerda yanglish bayon etilayotir, birma-bir ko'rsatishlari kerak edi. Holbuki eng yaxshisi bir yil hammamiz birgalikda butlarga ibodat qilaylik. Bir yil esa sening Robbingga sig'inaylik. Qaysi biriga sajda qilish to'g'ri ekanini vaqt ko'rsatadi, deyishdi. Bu bema'ni taklifni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qabul etishlari mumkin emas edi. Shunday qilsalar vazifalariga xiyonat qilgan bo'lardilar. Ayting, men Allohdan o'zga sizlar iltijo qilayotgan butlarga bandalik qilishdan qaytarilganman. Ayting, sizlarning havoyi nafslaringizga ergashmayman. Zero u holda yo'ldan ozurman va hidoyat topkuvchilardan bo'lmay qolurman. An'om surasi 56. Payg'ambar
bo'lmaslaridan oldin ham nafratlangan butlarga payg'ambar bo'lganlaridan keyin qanaqasiga sajda qiladilar? U zotning vazifalari butlarni oddiy bir tosh ekanini insonlarga uqtirish emasmidi? Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Haq taolodan kelgan bu xususan mushriklarga ham o'qib berilishi amr etilgan ushbu muborak surani ochiqchasiga o'qidilar. Ayting ey Muhammad, ey kofirlar, men sizlar ibodat qilayotgan narsalarga ibodat qilmasman va sizlar ham men ibodat qiladigan Allohga ibodat qiluvchi emasdirsizlar. Men sizlar ibodat qilgan narsaga ibodat qiluvchi emasman va sizlar ham men ibodat qiladigan Allohga ibodat qiluvchi emasdirsizlar. Sizlarning diningiz o'zlaringiz uchun, mening dinim o'zim uchundir. Kofirun surasi. Boshqa payt Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir fursatini topib mushriklarning boshliqlari Makka zodagonlari bilan bahs qilishga muvaffaq bo'ldilar. Ularga islom dinining asoslarini bayon eta boshladilar. Mehmonlarining musulmon bo'lishini juda xohlardilar. Chunki ular islomga kirsa, keng imkoniyatlar ochilar, ularning ta'siriga berilib ikki o't orasida yurganlar yoki ularga sodiq kishilarning ham musulmon bo'lishlariga sharoit yaratilar edi. Hech bo'lmaganda Makkada islom dinini bemalol ochiqchasiga yetkazish imkoniyati tug'ilishi mu'min musulmonlar ayovsiz zulm, haqorat va kinoyalardan qutulishlari mumkin edi. Suhbat ayni qizigan choqda bir kishi kelib qoldi. Yo Rasululloh, Alloh senga o'rgatgan narsalaridan menga ham o'rgat deb iltimos qildi. Bu odam Abdulloh ibn Ummu Maktum edi. Ko'zlari ojiz edi. Nabiy akramning ovozlarini eshitib turar, ammo kimlar bilan suhbatlashayotganlarini bilmas edi. Har doimgiday payg'ambarning tabassum bilan shirin suhbatlik bilan qarshilashlarini kutdi, ammo bu gal unday bo'lmadi. Suhbat to'xtamadi. Marhamat qil ey Ummu Maktumning o'g'li deyilmadi. Bir hisobga u menga o'rgat deb iltimos qilgan narsalarini boshqalarga o'rgatayotgan edilar. Bir chekkaga o'tirib diqqat bilan tinglasa, u ham maqsadiga erishar edi. Yo Rasululloh, buyuk Alloh senga o'rgatganlarini menga ham o'rgat dedi yana. Yana hech kimdan sado chiqmadi. U yerdagilar ham kel bir burchakka o'tir, mana sen so'rayotgan narsalar o'rgatilmoqda deyolmadilar. Axir Abdulloh ibn Ummu Maktum bilan biron soatlardan keyin suhbatlashsalar ham bo'ladi-ku. Qolaversa Abdulloh ibn Ummu Maktum ikki dafa Rasulullohga eshitiladigan qilib gapirdi. Javob bo'lmadi. Buning bir hikmati bo'lsa kerak, deyishi darkor emasmidi? Yo'q, unday deyilmadi. Bunday bo'lmadi. Uchinchi marta ovozini balandlatib, "Yo Nabiyalloh, Allohning senga o'rgatganlarini menga ham o'rgat" deb baqirdi. Bu tushunmovchilikdan Faxr koinotning sollallohu alayhi vasallam ning yuraklari siqildi. Yuzlari burishdi va teskari qarab oldilar. Mehmonlar o'rinlaridan qo'zg'alishdi. Shu payt Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni vahiy isi qamrab oldi. Nihoyat buyuklar buyugi bo'lgan payg'ambarimizning nigohlari Abdulloh ibn Maktumni qidirdi. Unga tabassum bilan qaradilar. Atroflarida hozir turganlar Vahiy bilan Abdulloh o'rtasida qandaydir bog'liqlik borligini tushundilar. So'ngra vahiy dona-dona qilib o'qildi. Bu Abasa surasi edi. Payg'ambar alayhissalom o'zining oldiga kelgan ko'zi ojiz kishiga qoshlarini chimirdi va undan yuz o'girdi. Ey Muhammad, siz qayerdan bilursiz
Ehtimol u sizdan o'rganadigan ilmu ma'rifati yordamida o'z gunohlaridan poklanar yoki pand nasihat olarda so'ng u pand nasihat unga foyda berar. Endi o'z mol-mulki bilan omon iymondan istig'no qilib turgan kimsaga kelsak, bas siz o'shanga yuzlanmoqdasiz. Holbuki u o'zining kufridan poklanmasligi sababli sizga biron ziyon yetmas. Endi Allohdan qo'rqqan holda oldingizga yugurib kelgan zotga kelsak, bas siz undan chalg'ib yuz o'girib olmoqdasiz. Yo'q, siz aslo bunday qilmang. Albatta, Qur'on oyatlari bir pand nasihatdir. Bas kim xohlasa undan pand nasihat olur. Abasa surasi 1:12. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tanbeh olgan edilar. Holbuki Ibn Ummu Maktumdan jahllari chiqmagan, faqat mushrik zodagonlarning islomga kirishiga umid qilgan edilar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam shu ahvolda Abdulloh ibn Ummu Maktumga sening qilmishing Robbimdan tanbeh eshitishimga sabab bo'ldi demadilar. Boshqalarga esa mening band ekanimni ko'rib turgan edinglar, nega bu haqda unga shipshib qo'ymadilaring deb gina qilmadilar. Balki ignilaridan jubbalarini yechib yerga to'shadilar va kel, Robbim meni tanbeh qilishiga sababchi bo'lgan ey sharafli inson deya unga lutfu karam ko'rsatib yonlariga o'tqazdilar. Ko'nglini ko'taradigan gaplar gapirdilar. Shundan so'ng Abdulloh ibn Ummu Maktum Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida alohida o'ringa, alohida hurmatga sazovor bo'la boshladi. Har kelganida faxr koinot payg'ambarimiz janoblarini yechib, jubbalarini yechib uning tagiga to'shaydigan bo'ldilar. Ko'zi ojiz bir odamga o'z vaqtida javob qilmagani uchun payg'ambarlar sultoniga tanbeh berilishi kimning ham aqliga kelardi. Hatto payg'ambarga ham Alloh taolo boshqalarni kamsitishga izin bermasligiga bundan yorqin misol bormi? Holbuki o'rtada na kamsitish bor edi, na ozorlangan ko'ngil, ammo Alloh taolo rasulining salgina beparvo bo'lishi. Bas, qachon quloqlarni kar qiluvchi dahshatli qichqiriq kelganda, ya'ni sur ikkinchi marta chalinib, barcha borliqqa qaytadan jon ato etilganda, har bir inson o'zi bilan o'zi bo'lib qolur. U kunda kishi o'z og'aynisidan ham, onasi va otasidan ham, xotiniyu bola chaqasidan ham qochur. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lur. U kunda mu'minlarning yuzlari yorug', kulguvchi va xurram bo'lur. Va u kunda kofirlarning yuzlari ustida chang g'ubor bo'lib, u yuzlarni qoralik qoplab olur. Ana o'shalar fisqu fujur qilguvchi kofirlarning o'zidir. Abasa surasi shunday so'zlarda tugar edi. Ko'ngillar bo'shashib ketdi. Qur'onning balog'atli ifodasini shaxsan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoblarining tillaridan eshitganlarning yuzlarida g'amginlik va bezovtalik alomatlari paydo bo'ldi. Butun bu dunyoda kishi ko'zining oq qorasi bo'lgan ko'kraklarga mehr bilan bolasidagi dudoqlardan issiqqina bag'ridan taskin topilgan ota va onadan bir qorindan talashib tushgan aka, uka va opa singildan bir yostiqqa bosh qo'ygan umr yo'ldoshdan ha, hamma bir-biridan qochajak edi. Nega, nima uchun qochadi inson? Chunki har kim muhtoj, har kimning birovdan oladigan, boshqasiga beradigani bor.
O'zini qutqarishga ojiz inson kimga ham yordam ko'rsatadi? Kimning ham dardiga darmon bo'la oladi? To'g'ri, o'sha kuni yuzi yorug' bo'ladigan insonlar ham bo'ladi, ammo bunday sharaf kimlarga nasib etadi? Bu ham yolg'iz Allohga ayon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qiyomat kunidan bahs etishlari insonlar o'lganlaridan keyin yana qayta tirilishlarini takror va takror ta'kidlovchi oyatlarni e'lon qilishlari qurayshlik zodagonlarga sira yoqmagan edi. Qiyomat hech qachon bo'lmaydi, tushundingmi? Bo'lmaydi, hech qachon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunday dag'dag'a qilar ekanlar, go'yo bu so'zlariga boshqalarni ham ishontirishga qat'iy azm qilganga o'xshar edilar. Go'yo Nabiy muhtaram sallallohu alayhi vasallam ularga taslim bo'lib, tushundim, chindan ham qiyomat bo'lmaydi, yanglishgan bo'lsam kerak, deydigandik. Chetdan kelganlar iloji boricha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan uzoq tutish uchun bor imkoniyatlarini ishga solardilar. Xohlaysizlarmi? O'lib chirib ketganingizdan, vujudingizdagi hamma a'zo yo'q bo'lib ketganidan keyin yana qayta tirilishingizni o'qtiradigan bir odamni ko'rsatamiz, deyishar. Musofirlarning diqqatini shu yo'sin o'zlariga jalb etgandan keyin Allohga bo'xton qilayotirmi yoki telba sifat bo'lib qolganmi bilmaymiz, deb ig'vo qilishar edi. O'zlarini xalqparvar, samimiy qilib ko'rsatib, go'yo boshga bitgan balodan insonlarni xalos etish uchun jon kuydirayotganday tutardilar. Go'yo niyatlari sof.